Sizlar bilan yana men Muhammad Ali, bugun sizlar bilan Tapdim ayol. Ana ekan, do'stlar. Aka, aka, to'xtang. Ha, do'stlar, aka. Iya, do'stlar, pastga tushib ketishyapti. Iya, do'stlar, qaranglar, tushib endi tepaga tushyapti. Endi pastga tushishyapti. O'tgan bitta Ha, mana ekan ko'rin. Ko'chalar ham bo'lmagan ekanda, o'sha yerdan qaytmagan, nimaga tushmagan. Bilmaydi deb o'ylayapsizmi? Shunaqa, lekin iz ko'rinib turibdi. Topishganda. Ha, do'stlar, akamni tepaga tushdi. Magazinnikidan tekshirib o'tganini ko'rgan baribir. Keyin o'sha bitta Kema, men ko'rayman. Bo'ldi. O'sha yerga qaytgani chiqqan. Keyin ana shu damni qidirib topgan haligi bola, o'g'illar. Temir topdim men. Ben tapdim ayol. Qayerda var yo'q hozir. O'sha tezlik Ya, do'stlar, men mayli. Qo'lga tushib, qayerdadir chegarasiga Nimaga? ekan deb aytilganu, topdim ayol, bo'lmadi, hushidan ketkazib qo'ygan ekan deydi. Ana shunda o'sha Tapdim ayol. Ha, do'stlar, akam kechasi ketdi. Nimaga o'tkazib yuborar ekan? Qirg'izistonga haligi yo'ldan o'sha qayerga o'tkazib yuborar ekanda kechasi. Endi, do'stlar, ana akam. Tapdim ayol. Tapdim ayol. Aka, nimaga chiqib ketaveryapsiz? Manda kirmayapti. Tapdim ayol. Kirmayaptimi? Yo'q. Menda kiryapti. Menda kiryapti. Do'stlar, akamda kirmay qolibdi. Mayli, shayton, to'xtatamiz. Yo'q, do'stlar, akam qo'shildi, aka. Mana. Aka, aka, qarasiz. Aka, o, qalaysiz? Yaxshimisiz? Aka, ah, men ketdim. Ah, qilaman. Bashara? Yuz bo'lib ketdi. Qancha bolalar muzlatib qo'ygan, muzlatib qo'yganchi o'sha beruvada. Adam ona videolar. Bolalarda bitib ketadi. Qirg'iziston chegarasi tunel topildi. Uyda ichida. Do'stlar, shu yerdan tugataman. Bir sizlar bilan Muhammad Ali. Sizlar bilan Muhammad Ali. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.